Bizada yangi tovarlar keldi. 2000 litrli xolodilnikimiz 2,5 ga 2 metr, chuqurligi 1 metr, narxi $1200. Nirjaveykalarımızdan ko'p bemalol telefon qilib narx-navolarni bilsanglar bo'ladi. Bunimiz grill apparat, bunimiz $600 qilib beramiz. Undan keyin pechkamiz $600. Undan keyin mana bu pechkamiz, bu ham $600 va hamda moykamiz $100. Xos qolganlarini ham ko'rsatamiz. Mana bular ham bor nirjaveyka stollarimiz, bular $100 dan. Fabrichni bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Xos kengilarini ko'rsatamiz. Abad firmasini go'sht pishiradigan apparati. Ya'ni parakonvet kamar deydimi? Bu 380 volt ishlaydi, bunisi 220 volt ishlaydi. Bunisi $800, bunisi $900. Undan tashqari sosishni apparatlarimiz 1 milliondan va hamda mana bunaqa gamburger qotirib beradigan, nonlarni qotirib beradigan apparatimiz $200. Xos qolganlarini ham ko'rsatamiz. Elektromarmit $100. Undan tashqari 1400 litrli Arada firmasiniki bu $1000. Va hamda lot apparatimiz bu $200. Undan tashqari mana bu yerda kir mashinalar bor, inverter, Samsung 7 kiloli $150. Va hamda bunaqa xolodilniklar bor, uni bemalol telefon qilib narx-navolarni so'rasanglar bo'ladi. Ya'ni rangini so'rasanglar, rangiga qarab narxini aytamiz. Va hamda kofe apparatimiz $1000. Xos qolganlarini ham ko'rsatamiz. Bu yoqda ko'rib turgan narsalar hammasi sotiladi, faqat narx-navolarni telefon qilib bilsanglar bo'ladi. Ya'ni xolodilniklar, kofe mashinalar bor, bu yoqda yana xolodilniklarimiz bor. Undan tashqari mana restoranlar uchun bemalol gulli qo'yishga tuvelar va hamda restoranlar uchun bemalol mana kuxunniy naborlarimiz bor. Telefonda qolgan narxlarini so'rab ulgursanglar bo'ladi. Pastki nomerli telefon qilib ulgurib qolinglar. Rahmat, sog' bo'linglar.